Hammaga assalomu alaykum deymiz aziz ijtimoiy tarmoqdagi do'stlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, hammalaringizga bayram muborak deymiz. Qolaversa kelayotgan yangi yillar bilan ham tabriklaymiz. Mana bizlar ham bugun studiyada Sherzodbek ukamiz bilan bir narsalarni bir yaratishga harakat qildik. Endi bu qo'shiqlarimiz avvalgilardan sal farqi bor. Bir sog'ingan yuraklar uchun, sog'ingan mehribon insonlar uchun deb o'ylayman. Ha, o'zlaringiz bir kupletini eshitib ko'rasizlar, baho berasizlar. Marhamat. Sog'inchdan o'rtanib yuragim yig'lar, hasratu dardimni ayting kim tinglar, qalbimni pinhon qotil dard ezar, yuzlarim kulsa ham ko'zlarim yig'lar, dardlarim yashirdim kulgan yuzimda, sezilar hasratim har bir so'zimda, yosh emas dardlarim sizar ko'zimda, yuzlarim kulsa ham ko'zlarim yig'lar.